Hamaga salom do'stlar bugungi videolrolikda men sizlarga qanday qilib -e telefonda usb modem rejimini yoqishni o'rgataman e, bu modem rejimi orqali siz e, telefoningizdagi e, internetda internetni kompyuter bilan e, ulashsangiz bo'ladi ya'ni e, telefoningizda bor internet orqali masalan kompyuterdan internetga kirsangiz bo'ladi faqat usb e, kabel orqali qo'shish kerak e, kompyuterga telefonni demak boshladik birinchi o'rinda nastroykaga kiramiz buning uchun telefon 100 B ga ulangan bo'lishi kerak usb bilan mana shu kompyuterga ulangan bo'lishi kerak shunda siz насtrойкаga kirib e, dastupa Wi-Fi degan joyni topasiz shunga kirganingizda mana shu yerda bo'ladi mana 100 B modem Net подключения po usb ko'rib turganingizdek 100 B modem hozir kak o'chikde e, ko'rinmas bo'lib turibdi sal qoramtil ko'rib turganingizdek e, bu degani e, masalan mana shu telefon kompyuterga ulanmagan degani ya'ni yuz bga ulanmagan shuning uchun yuz biga ulagan paytingiz mana shu yonadi siz bu yerda mana shu modem rejimini yoqqaningizda mana shu internetni mana shu telefonda bor internetdan kompyuterdan ham foydalansa bo'ladi xuddi shunday qilib siz bu yerda yoqishingiz mumkin agar yuz b modem bo'lmasa bu yerda bluetooth modem ham bor mana доступ к интернету подключение телефона через бу открыть deb qo'yibdi shuni ham yoqsangiz bluetooth orqali ham internetdan foydalansa bo'ladi ya'ni e, bluetooth orqali ham internet tarqata oladi agar kompyuterda e, masalan usb bilan to'g'ri kelmasa yes? well, is... xuddi shunday qilib do'stlar telefonda modem rejimini yoqsa bo'lar ekan agar video sizga foydasi tekkan bo'lsa albatta layk like bosib kanalga obuna bo'ling hammaga omad xayr sog' bo'linglar